assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim zebin ahmedovaman siz va sizning oilangiz loyihasida ajoyib mavzu tanladim siz o'zingizni psixologik himoya qila olasizmi aytaylik mana uyingiz bor Uyingiz himoyasi nimalardan iborat albatta devor qurgansiz albatta uyingizni eshigi qulfi bo'lishi kerak ba'zan kameralar ham bo'ladi yoki moshinangizni himoyasi nimadan iborat albatta moshinaga o'sha signalizatsiya o'rnatib qo'yishadi yoki eshiklarda oynalar borligi ham tashqaridan kelayotgan sovuq havo yoki quyosh yoki yomg'irlardan himoya vazifasini o'taydi od, od, siz esa o'zigizni qanday himoya qila olasiz aytaylik kuchi ko'p inson men kuchliman deb o'zini tanasini himoya qila olishiga ishonishi mumkin ammo ana shu kuchi ko'p inson ham ba'zan xavfli vaziyatlarga tushadi ya'niki aytmoqchimanki insonni himoya qiladigan asosiy kuch uning psixologik himoyasiga borib taqaladi miyangiz o'zini asray olishiga ishonar ekan u e, urushga janjallashishga o'zini ko'rsatib qo'yishga ko'zi qulog'i tanasini xavfli vaziyatga qo'yish emas o'sha joylarga tushib qolmaslikka vaaga tushib qolganda to'g'ri yechim topib uzoqlashishni eplay olish kerak ammo psixologik himoya qilish nimalardan iborat siz o'zingizni psixologik ruhiy jihatdan himoya qila olasizmi buning uchun bitta savolimga javob bering siz o'zingiz haqingizdagi hamma ma'lumotlarni hammaga aytaverasizmi bu sifat siz o'zingizni psixologik himoya qila olmasligingizdan dalolat beradi ya'ni o'zini ruhan psixologik himoya qiladigan insonlar kimga nima deyishni bilishadi o'zlari haqidagi ma'lumotlarni sirli xavfli holatlarni hammaga aytaverishmaydi xoalatlar. ayniqsa elektron holatlar qancha puli borligi qayerda joylashganligi qanday e ishlar bilan mashg'ulligi qayerlarda asosan uning kuchli taraflari borligi haqidagi ma'lumotlarni to'g'ri kelgan odamga verish sizning psixologik chegarangiz yo'qligidan dalolat beradi qalbiga hamma odamni kirgizaverish birdaniga o'zini ichiga kirgizib do'stga aylantiraverish ham psixologik himoyangiz yo'qligidan dalolatdir buning ichida yangi hayotizda paydo bo'lib qolgan insonni o'rganmasdan turib yaxshi ko'rib qolish ham psixologik himoyangiz yo'qligidan dalo psixologik himoyaning dalol yo'qligi birdaniga boshqa insonlarga o'zini taqdim qilish baxtini kelajagini boshqa insonni qo'liga berib qo'yish ham psixologik himoya yo'qligidan dalolat beradi undan tashqari jinsiy hayotda o'zini psixologik himoya qila olmaslik va har xil holatlarga kirib qolish ham psixologik himoya yo'qligidan dalolatdir qalb qalbni og'ritadigan voqealarga gaplarga tayziqlarga xo'rliklarga duchor bo'lganida o'sha xo'rlayotgan tayiq o'tkazayotgan pastga urayotgan nohaqlik qilayotgan insonlar bilan kurashga tushib ketish ham sizning psixologik himoyangiz yo'qligidan dalolat beradi psixologik himoyasi berad. psixologi bor insonlar o'sha insonlar bilan urushga janjallashshga umrini sarflash o'rniga shu insonlardan uzoqlashishga ularning tayziqlarini agressiyasini zo'ravonligini ko'tarmaslik uchun o'zini asray oladi uzoqlasha oladi yoki qalbiga kirgizmaydi o'sha narsalarni olmaydi u qanchalik haqorat qilsa ham qalbiga kirgizmaydi o'sha sizning psixologik himoyangiz borligidan dalolat beradi sizga uyqungizni ovqatlanishingizni qachon qayerga borishingizni yuz foiz men aytib beraman men aytganimcha bo'ladi deb deyish ham sizning chegaralaringizni yorib o'tish sizning chegarangiz yo'qligidan dalolat beradi siz uxlashingiz kerak bo'lganda men uxlagim kelyapti deb o'sha uyqu chegarangizni paydo qilishingiz va xavfli ya'ni uyqusizlik holatidan voz kechishingiz siz o'zingizni psixologik himoya qila olganligingiz va sizga hozir uyqu zarurligini ayta olganligiz Ə, sizni chegarangiz borligidan dalolat beradi keraksiz sovg'alarni olmaslik sizga malomat bo'ladigan holatlarda yo'q deyolmaslik ham sizning psixologik himoyangiz yo'qligidan dalolat beradi malomat bo'ladi sizga sizga ertaga minnat bo'ladi shu joyda siz olmaysiz mana shu sizda psixologik himoyani borligini dalolat yana sizdan beso'roq sizga tegishli bo'lgan narsalarni olish sizga tegishli bo'lgan gaplarni sirlarni oshkor etish sizning psixologik himoyangiz yo'qligidan dalolatki sizning atrofingizda mana shunaqa insonlar bor va siz ularga ruxsat berib qo'ygansiz sizning chegarangizni sizning kiyimingizni sizning joyingizni sizning o'zizga tegishli bo'lgan o'ziz ishlab topgan resurslaringizdan so'ramasdan foydalanishlar sizni hayotingizni orzularingizni amalga oshirishiga kimlarnidir yolladi bu ham o'zizdan emas boshqalardan kutayotganligingiz va boshqalarni sizni orzuingizni ichiga kirgizib olib endi psixologik holat ularga e, bog'lanib qolishingiz ular endi yani, e, e, Siz, sizni orzularingizni xo'jayini bo'lib qolishdan ya'ni sizni psixologik himoyangiz yo'qligidan dalolat beradi bundan tashqari sizga noloyiq bo'lgan joylarga olib borish o'sha joylarda rasmga olish sizni surat suratlaringizidan foydalanish sizning sizga tegishli bo'lgan she'rlar sizga tegishli bo'lgan butunlay mehnatlaringizdan sizdan bezoroq foydalanishlari ham sizning psixologik himoyangiz yo'qligidan dalolat beradi sizning psixologik cheirangiz paydo bo'lishini xohlaysizmi bunday insonlar qanaqa bo'ladi siz o'ziga ishongan psixologik himoyasi bor tanasini o'z hududini o'z baxtini orzusini kelajagini himoya qilish orqali e, kuchli insonlarni sifatlari haqida aytib beradi bunday insonlar ishonishadi ammo tekshirib kuzatib tahliliga daliliga asoslanibgina ishonishadi psixologik himoyasi bor insonlar o'zining ichki va tashqi sirlarini kerak vaqtda kerak odamlarga va maqsad uchungina aytadi ayta olishi psixologik himoyasi bor insonlar o'zlarini xavfli vaziyatda to'xtata olishi keraksiz insonlarga keraksiz urushlarga keraksiz o'ch olish kek saqlash o'zini xafa qildirib qo'yishga umrini sarflashmaydi uzoqlashishadi o'zini himoya qila olishi yaqin munosabatni bosqichma bosqich paydo qilishi. o'zini himoya qilgan insonlar o'z hududlariga o'z chegarasiga qalbiga tanasini yaqinligiga orzularini ichiga kimdir kirgizishdan oldin o'sha insonni loyiq ekanligi xavfsiz ekanligi to'liq ishonch hosil qilishi ayniqsa pul hamkorligiga biznes hamkorlikka kirayotgan paytda imzo qo'yish paytida ko'r ko'rona yondashishmaydi pulini birovga ko'r ko'rona berib qo'ymaydi bundan tashqari o'sha jinsiy e, e, hayotida ham betartib be, tartib, be e, bir hayo holatlarni o'ziga ravo ko'rishmaydi bunday insonlar sog'ligini asrashni psixologik sog'ligini asrashni ham bilishadi ayniqsa ularga yaqin bo'lgan insonlarni va e, ularning e, sirlarini boshqalarga oshkor qilib ojiz holatiga tushish psixologik himoyasi bor odamlar minnat qilinadigan malomatga qoladigan ertaga qiyin e, holatlarga kelib keltirib qo'yadigan sovg'alarni olish masalan nasiyaga berilsa bu nasiyani to'lay olmasligini bilganda u qabul qilmaydi sovg'a berilsa va bu sovg'ani qaytarish kerak bo'lsa u bu sovg'ani yaxshi qabul qilmaydi pul berishsa va bu pul, pulni qandaydir vaqtda qaytarishni talablari bo'lsa kerak bo'lmasa olmayman deb ayta oladi e, psixologik himoyasi bor odamlar keraksiz joyda unga berilgan ovqatlarni yemaydi ya'ni bu xavfli bo'lsa u bilmagan ovqat bo'lsa va istaksiz ovqatlar bo'lsa u yaxshi yemayman man bunaqa ovqat yeb ko'rmaganman mani sog'ligimga yaxshi ta'sir qilmasligi mumkin va man buni yemayman deb aytdi ayniqsa bunday odamlar psixologik himoyasi bor odamlar imzo qo'yishda qayga imzo qo'yishni bilishadi psixologik himoyasi bor odamlar o'zini farzandi ayoli yaqinlari qachon qayerda nima bilan shug'ullanib qaysi paytda ularni qayerda e, topishi mumkinligi haqidagi ma'lumotlarni ham boshqalarga oshkor qilish ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda e, o'zining ojiz taraflari uyi haqida farzandlari haqida ular qayerda o'qishi haqida ularni kim qayergadir eltishi haqidagi ma'lumotlarni ham bermaydi to'g'ri bu e, e, men aytayotgan narsa sizni qo'rqitishi yoki nimaga meni qo'rqitasan deyishingiz mumkin faqatgina psixologik himoyasi bor odamlar bu nimaga kerak bu ma'lumotlarni men nimaga boshqalarga berishim kerak degan aniq real munosabat bildirishadi va mana shu ma'lumotlarni boshqaga berish boshqalarni fikrini qabul qilganda o'ziga kerak taraflarni oladi va boshqalar majburlab fikr bildir fikr mana shu fikrga kelgin deganda o'zini mustaqil fikrini saqlab qola olishadi o'z istaklariga o'zini mas'ul deb hisoblaydi ya'ni mani istagimga mani orzuyimga san mas'ulsan deyishmaydi boshqa odamlarga bosh bog'lanib qolmaydi boshqa odamlar aldaganida tuhmat qilganida qalbiga og'riq berganida xafa qilganida bu holatni bir tahlil qilib boshqa qaror chiqarish kerak holati deb hisoblaishadi de, de, xolos o'zini himoya qila olmaydigan insonlar esa birdaniga yengiladi nohaqlikdan azob chekadi de, adolatsizlik deb hammaga aytib de, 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 de. ya'ni o'ziga ham aytib depressiyaga tushishadi ya'ni hamma narsa psixologik himoyaga borib taqilayotganligini ko'rib turibsiz hurmatli aziz suhbatdoshim siz va sizning oilangizda psixologik himoya bormi bu haqda farzandlaringiz bilan ayolingiz bilan suhbat o'tkazib ko'rganmisiz psixologik himoyani tarbiyalash uchun bolalaringizni qo'rqitish emas to'g'ri shakllantirish uchun qanaqa suhbatlar o'tkazishni xohl bizga murojaat qiling va sizga berayotgan bu bilimlarimiz e, bola tarbiyasida psixolog maslahati kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar e, rahbardek fikrlar nizosiz rahbar kabi kitoblarimda batafsil yoritilgan ilm sizning va sizning oilangizni ziyosiga yo'l chirog'iga e, yo'lchirogiga psixolog